Retikulit bu osha orqa miya nerv tizimi kasalligi hisoblanadi. Bunda osha orqa miyadan kelib chiquvchi periferik nervlar shikastlanadi, ya'ni kuchli yallig'lanishlar oqibatida osha nervlarda osha vaspalitetiy proseslar boshlangan. Radikulit to'satdan namoyon bo'lishi mumkin. O'sha birdaniga xuruj belida to'satdan turayotgan paytda yengishganda birdan radikulitim ushab qoldi deyiladi. Buni biz bolaligimizda ham ko'p eshitganmiz, bobo buvilarimizda ham. Shuning uchun radikulit bu keng tarqalgan kasalliklar. Asosiy bu o'sha faqatgina belda emas, bu orqa miyadan kelib chiquvchi katta nerv tizimini kasalligi hisoblanadi. Buni ham o'zini bo'limlari bor. Asosan ko'p uchraydigani o'sha dumg'aza, bel dumg'aza qismida. Buni og'riqligini biz ishiyaz deb aytiladi. O'sha og'riq, agar radikulit bel va dumg'aza qismida bo'lsa, uni og'rig'i hatto oyog'imiz, tovonimiz uchigacha ham shu og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Bizani klinikamizda juda ham yaxshi natijalar bilan davolanadi, chunki nervna sistemani yallig'lanishi bo'lganligi uchun apiterapiya metodi, ya'ni asalari zahri radikulitda yuqori natija bilan o'zini samaradorligini ko'rsatadi. Radikulit bilan murojaat qilgan bemor, agar o'rta og'ir holatdagi bemorlarimiz, misol uchun birinchi kursda, ya'ni o'sha 7 kunlik kursimizda og'riqlaridan 50% ga tuzaladi. Bu ham o'sha kursovoy lechenie bo'lgani uchun o'rtacha hisobda, mana bizani statistikamizda 2-3 kurs bularda уже juda ham yaxshi natija beradi. 4 kursga borgan bemorlarimiz kam. Asosiy 3 kurs eng optimal kurs hisoblanadi. Radikulit bilan o'sha sedalishniy nervlarni yallig'lanishini diferensiya qiladigan bo'lsak, sedalishniy nerv ko'proq yallig'lanishi mana shu umurtqalar aro disk grijalari, protruziyalarning oqibatida o'sha ikkita disk orasidan kelayotgan sedalik nerv qisilishi oqibatida o'sha yerda yallig'lanish jarayonidan boshlanadi va og'riq ham xuddi o'shanday tizzagacha, tovongacha og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Bu ham o'sha ishiyaz, lumbago og'riqlari bilan. Endi radikulit esa bu bosh miya bilan, bosh miya nerv ildizini yallig'lanishi. Davolanish usullari bir-biridan farqlanadi. Kuzatuvchilarimiz orasida radikulit bilan aziyat chekayotgan bemorlarimiz bo'lsa, sizlarni Asalarimet klinikasiga taklif qilamiz va yuqori samaradorlik bilan, yuqori natija bilan, tabiiy yo'llar bilan даваланышыңызды тәклиф кылабыз. Сезләрне клиникада күтүп калабыз. Если у вас имеются эти заболевания, обращайтесь к нам в клинику, мы поможем вам избавиться от них. Наш адрес: город Ташкент, Сергели 7А, улица Турсунзады, строение 101. Ориентир: 3-я станция метро. Наш телефон: код 99 402 1504.